Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videoyimizda biz sizlar bilan UFC xabarlari haqida gaplashamiz. Masalan, Conor McGregor UFC 229 da jang o'tkazgan Habib Nurmagomedov bilan va uni ishonmasdan pulini tortishib olmoqchi. Ba'zi jangchilar. Nimagaligini ushbu videoda aytib o'taman. Shuningdek, Conor McGregorni ikkinchi farzandi va o'g'li katta bo'lyapti sportsmen. Qarochi shunaqa dahshat sizlarga yoqadigan, qaymoqdek yoqadigan xabarlar bor. Shuning uchun yaxshi o'tirib olamiz. Qanunda tezroq ketdik. Demak do'stlar, birinchi xabardan boshlaymiz. Birinchi xabarimiz, hammalar esinglarda bo'lsa kerak, avtobusda Habib Nurmagomedovga Conor McGregor hujum qilgan. Va ushbu hujumda bir necha jangchilar, avtobusdagi jangchilar jarohat olgan va ushbu o'sha jarohat olgan jangchilar Conor McGregor umuman UFC 229 turnirida o'tkazgan jangidagi pullarini hammasini tortib olishmoqchi sud orqali. Chunki do'stlar, jangchilar jarohat olgan, bir-ikkitasini ko'zi o'yilib ketgan, oynalar kirib, shuning uchun Conor McGregordan shunaqa pul sog'ishmoqchi. Ushbu xabar do'stlar ayni paytda ozgina bo'lsa ham shov-shuv bo'lgan, shuning uchun sizlarga yetkazib qo'yay dedim. Shunaqa gaplar. Keyingi xabarga o'tamiz. Keyingi xabarimiz, bu dasha xabarmas, prosto Conor McGregorni fanatlariga yoqadi. Conor McGregor Instagramida do'stlar o'zini o'g'lini, otasini qo'yishni boshladi. O'g'li ham uje ushbu videoni ko'rsangiz, bilasiz, shu u kelajakdagi chempion o'syapti, to'g'risini aytaman. Conorning o'g'li uje mana 1 ga kirgan, o'tgan yili tug'ildi, yaqinda 2 ga kiradi. Uje otasi bilan trenirovka qilib, mashg'ulotlarini o'tkazyapti. Marhamat, videosini ko'ramiz. Fanatlarga qiziq bo'ladi. Hello, champ. Hello, champo. Let's go, champ. Let's go, champ. No, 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 leave the shoes on. Let's go, champ. Let's go, champ. Let's go, champ. Let's go, champ. Keyingi bizning xabarimiz do'stlar, Dana White, ya'ni Oq White deb tarjima qilinadi, agar o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak. Dana White, bilasizlar, Cain Velasquez va Francis Ngannou jangini tasdiqladi. 18-fevralda ushbu jang bo'lib o'tadi. Men sizlarga o'tgan videoyimda aytdim, no unda o'sha nima deydi, razrabotkada edi, ya'ni uyushtirilmoqda edi ushbu jang. Ha, hozir o'sha tasdiqlandi. Shuning uchun büyük og'ir vazndagi jangchilar, bittasini ana Francis Ngannou qora akani zarbasi kuchli 2 tonna deyarli, bu yoqda rosa tez og'ir jangchi. Shuning uchun ularda jangga qiziq bo'ladi, kutib qolamiz. Aziz tomoshabinlar, Habib Nurmagomedovga internetdagi blogerlar hujum qilmoqda. Hozir katta janjal boshlanmoqda. Hali endi boshlanmoqda. Ko'rasizlar, yaqinda kattayib ketishi mumkin ushbu janjal. Shuning uchun sizlar birinchi bo'lib eshitasizlar ushbu gaplarni, blogerlarning hujumini Habibga. Hammalar bilsalar kerak, Habib Nurmagomedov bir necha kun avval o'zining Instagramiga konkurs, ya'ni e'lon qildi. Konkursda shunaqa bir nechta 100 ta sponsorlarga, 100 ta odamga podpisatsiya, obuna bo'lish kerak. Keyin obuna bo'lgandan keyin 1-2 haftadan keyin yoki 1 oydan keyin katta-katta prizlar, sovg'alar yutib olish imkoniga ega edi odamlar. No, bir necha kun o'tdi do'stlar va blogerlar uje Habib Nurmagomedovni razoblachenie qilishni boshladi, chunki sponsorlarda o'sha obuna bo'lish kerak bo'lgan odamlarning ichida har xil ochiq kiyingan qizlar, yalang'och qizlar, bema'ni narsalar bo'lgan va blogerlar Habib Nurmagomedovga juda katta hujum qilishgan. Habib Nurmagomedovni bilasizlar, u juda dindor, bunaqa narsalarga juda qarshi va Instagramda istoriyasiga qo'ygan: "Aziz tomoshabinlar, shunaqa konkurs hozircha to'xtatiladi, chunki sponsorlardan har xil muammo bo'lyapti" deb ushbu konkurs to'xtatilgan. To'xtatilgani uchun ham do'stlar, Habibni fanatlari, blogerlar hozir nedovolen, ya'ni hammasi: "Voy, atayga biz obuna bo'pmiz, endi yana hammasidan apellyatsiya qilishimiz kerak, chiqib ketishimiz kerak" deb, va shuningdek: "Seni dining bunaqa narsalarga rozichiligi yo'q, unaqa-bunaqa islom bunaqa narsalarni zaprishat qiladi" deb hammasi Habibga tashamoqda. Chunki aytib o'tganimdek, sponsorlarning ichida bema'ni, raso ochiq qizlar bo'lgan ekan. Shuning uchun do'stlar, hozir internetda shunaqa hujumlar bor. Marhamat, блогерный видео с Анекюрилем. Дорогой Хабиб, а это обращение к тебе. Я твой большой фанат, и у меня к тебе возник вопрос. Буквально на днях ты начал проводить конкурс, и в спонсорах этого конкурса я увидел аккаунты, которые разносят блядство и разврат. О людях, которые обманули почти весь Дагестан, я вообще молчу. И на группы, которые только так
разводят разврат. Хабиб, объясни, пожалуйста, как так вышло? Сегодня я захожу на твою страницу, а конкурса там вовсе нет. Получается, люди зря подписывались на это? Мне безумно интересно услышать от тебя хоть какой-то ответ. Он выступал против концертов этих петухов из Black Star. Я их нисколько не защищаю, просто показываю, что Хабиб такая же лицемерная Хабиб. А почему ты устраиваешь конкурс, а потом трусливо удаляешь, даже не объясняя, что ты вписался в говно? Mana aynan mana shu bola razablachenia qilgan Habib Nurmagomedov. Albatta ushbu situatsiya, ushbu vaziyat haqida o'zingizlar fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. O'qib chiqish qiziq bo'ladi. Shuningdek do'stlar, shu orada sizlarga omad silkasini opisaniyada qoldiraman. Pul yutmoqchi bo'lsangiz, omadingizni sinab ko'ring. O'tamiz opisaniyaga. Mana shunaqa do'stlar, gaplar. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi ushbu video. Yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz va kanalga obuna bo'lamiz. Shunaqa razablachenia qilishvordi Habibni. Ну endi ja razablachenia deb vahima qilmaymiz. Nima deydi? Kasak bor baribir. Keyingi bizning do'stlar xabarimiz ertaga 23-dekabr Safiska 4 va Korpus 3 ta do'stlar katta YouTube olamida, O'zbek YouTube olamida katta janjal, jang bo'lib o'tadi. Ya'ni Yo'lbars TV va Uzbom TV ni jangi. Ularni bilasizlar, press konferensiyalari bo'ldi. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, kanalda bor, 2-3 ta videodan oldin chiqarilgan. Kirib ko'ringlar press konferensiyani, yuzma-yuz ham ko'rishgan. Короче, ularchi bir-biriga deyarli dushman desak ham bo'laveradi. Mayerdachi qulog'im teshilib ketdi ular bir-birini so'kishini eshitdim. Shuning uchun do'stlar, jang shunaqangi qizim bo'ladiki, shunaqangi qonli bo'ladiki, siz ko'r maza qilasiz, misarovka bo'ladi. Shuning uchun bemalol kelinglar. Aytmoqchi, eng asosiysi kirish bepul. Hech qanaqa pul kerak emas. Shunday kirasiz, o'tirasiz, ko'rasiz, rasmga tushasizmi, boshqa narsa qilasizmi, balet qilasiz, chiqib ketasiz. Bo'ldi, hech narsa kerak emas. Shuning uchun do'stlar, ertaga 23-dekabrda sizlar Safiski 4 korpus 3 da kutib qolaman. Shunaqa gaplar do'stlar, shunaqa xabarlarni o'ylaymanki sizlarga yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Bilasizlar, bloger uchun bu eng asosiysi, bu nima deydi? Ovqatga tuz sepasiz-ku, xuddi shunaqa. Video chiqaramiz, sizlar tuz sepib qo'yasizlar. Chiroyli qilib, shirin qilib. Siz bu jangda kim bo'lasiz? Ushbu jangda do'stlar, men boshlovchi, umuman oboruvchi bo'laman. Ushbu jangni asudya Rustam Rahmonov bo'ladi. Shuning uchun, короче, 5-6 ta vloggerlar bo'ladi, kelib xohlaganingizni qilasizlar. Shuning uchun kutib qolamiz hammangizlar. Bo'ldi, hammanglar. Rasmga tushsa bo'ladimi? Rasmga tushsa, videoga tushib olmaysiz, menga desa. Shuning uchun do'stlar, bo'ldi, shunaqa xabarlar Instagramga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Ular u yerda efirlar, savollar, javoblar, короче, bilasizlar, rasmlar bor. Zerikib qolmaysiz degan umiddaman. Bo'ldi. Keyingi xabarlarni ko'rishguncha hammanglarga 5. Habib qo'rqoq jangacha toqqa qochib ketmagin, jangdan oldin duxinga o'tirib yosh to'kmagin, ulgurasan shoshilma tog'da qo'yni boqishga, men bu yerda tayyorman naqni yeni qoqishga, bo'mishlarni dollarga achimanya qildirib yuribsan qishlog'ingda xaribliging bildirib, mag'lub bo'lmaganman deb juda katta ketasan, 7 oktyabrda aniq o'lib ketasan. Parkovkada qaltirab avtobusdan tushmading, kelganida yoningga yomon ko'rgan dushmaning, jangimizga oz qoldi, kelmay yangni chaqaman, xuddi shu niyatda men oktagonga chiqaman. Seni stoykang kengurudan ham battar, seni kerak bo'lsa u urib qo'yadi kaptar, alqashlarga o'xshaysan, o'liskilarni ichasan, bu ahvolda jang kuni hamma yo'qqa chichasan, bilaman ko'nir senda yo'q hech qanaqa duh, seni hamma biladi, sen oddiygina pituh, press konferensiyada pituhdek kakalaysan, 7 oktyabr kuni oktagonda yig'laysan, xuddi shunday kakalab Mayvezerga yutkazding, shuncha topgan obro'ni qoravoyga o'tkazding, kakalama ey pituh, nima obro' topasan, oktagonda yaqinda oyog'imni o'pasan, o'sha kuni barba bo'ladi senga prrrr.